Yakınlarım, yakınlarım. Assalomu aleyküm. Qariyli sizlarga qop-qora aspal bilan toza havon o'rtasida shunaqa qibray degan joy. Sentrida, uglovoyda joylashgan oshxonasimdan 6 xona, 2,5 sotili joyi savdoga qo'yilyapti. Qatta ekan bu desanglar, Qibray tumani sentridan bir 5-600 metr kirganda ekan. Ko'targan narxga beramiz, qariyli uglovoyda. Bu yoqdan ham ko'cha bor, bu yoqdan ham ko'cha bor, qo'ni qo'shlarni qareyli. Shunaqa faiz barokatli ko'cha ekan, mana ata chentalarni ham eng zo'rini qilingan. Mahallani qareyli, qo'ni qo'shlarni. Bu kirib kelsam boylarni mahallasi ekan. Har bitta obunachimga, har bitta bizani kuzatuvchiga mana shu videoni uy qidirayotgan Telegram deylarga atmetka qilib jo'natib yuborgan insoniyatga Allohim tez kunlarda nasib aylar. Yuringlar bir chekkada ko'rsatamiz. Yevro remont hamma ishlari qibolingan. Startivi narxini 110 ming dollar so'ralayotgan ekan, kami bor. Jiloy pomeshcheniyani o'zi 180 kvadrat metr. Sekin bo'lib olaverasizlar. Yuringlarchi, qareylar 100% bitgan. Bitta burushchatga qo'yorsanglar, qolgan ishlari qilingan mana. Gaz, svet, suv reduktorlarni ham o'r seriyozlisini qo'yib qo'yibdilar. Qareylar tunka polni qilingan. 2-talab, 3-talab sanuzel xonalari bor. Ko'rsatamiz. Gaz, suv, svet, toza havo kilamnisi muammo emas ekan. Mana tashqarida addenni 5-ga 4 metrlik kattagina xona. Bu yoqda mana obshi sanuzel xona, kattenni xona, dux kontrni katyollarni ham rostakamlaridan zo'ridan qo'ygan ekanlar. Yuring operator. Toshkent tumani Qibray Toshkent viloyati Qibray tumani Beruniy mahallasi degan Nafis ko'chasi ekan. Mana kelinglar, olib qolinglar. Har bitta obunachimga Alloh bundanda go'zallarini nasib aylatdi. Shunaqasi ham bo'ladi. Oshxona tashqariga qaragan romlarim bilan tayyor. Shundoq kuxni mebelchini chaqirsanglar bo'ldi. Eshik romlarni ham zo'rlardan qo'yibdilar. Yelizaveta degan Akfa kompaniyasinikini qo'ydiribdilar. Bolalar uchun yo mehmonlar uchun yotoqxona zo'r. Yuringchi. Ota-onalar uchun qidiraman men. Mana kattagina ekan ota-onalar uchun lustralarini ham allam balosini qo'yibdilar. Zo'r did bilan qilingan. Issiqqina turibdi qareylik. Siz ham domingiz issiqmi hozir? Atapleni yoqilganmi? Bu yerda yozib o'tgandan sirasi yoqib qo'yishibdi qareylar. Nimagaki VIP palovoy atapleni ekan. Mana bilib qoldim. Palovoy atapleni. Zo'r. Palovoy atapleni bu zo'r. Mana mehmonlar uchun. Bu yo ko'cha o'sha, ko'cha. Uglovoyga tushgan 110 ming startivi narx, qo'ni qo'shnilar zo'r, svet, gaz, suv shundoq kelar joylashib olasiz. Pastda egasini nomeri, obshiy sanuzel xona, vannalari hammasi yangi. Sizdan oldin ham hech kim kirmagan, sizdan keyin ham hech kim kirmasin. Mana yana mehmonlar uchun yotoqxona, ili bolalar uchun yotoqxona. Xohlasangiz qizlar uchun, o'g'illar uchun qilib qilib qo'ysanglar ham bo'lar ekan. Qarang, 2 ta lab rom. Pastda egasini nomeri Qibraydan qidirayotganlar. Olib qolinglar, toza havo, botlarni bilasizlar. Tovuzda havo ham muammo bo'lib qoldi. Kanalga obuna bo'ling. Toqdinglarchi, bu yerda ham chiroqini yoqamiz. Ana. Kanalga obuna bo'linglar. Bizda har kuni kechqurun soat 10 dan 11:30 12 gacha prямой efirda arzon uylarimiz bor. Ko'pchilik sotib bering, keyin pulini beraman, reklamaga qo'ymang deganlarni prямой efirda ko'targan narxiga sotib yotibmiz. Yana pul sovg'alar qilyapmiz. Har kuni kechqurun 10 da o'zbekim uylarida kanalga kirasiz, obuna bo'lasiz. Keyin o'sha prямой efirimni hammaga podelitsiya qilasiz. 4 ta nomer qo'yaman. O'sha 4 ta nomerni topsangiz, prямой efirda pul sovg'a yutib olasiz. Umra safarlariga yaqinda biletlar qo'yamiz. Kim umra safariga o'zbekim uylarimdan bormoqchi bo'lsa, 200 talik jamoani ichida kim o'zbekim uylari bilan birgalashib daromad qilmoqchi bo'lsa, pastda nomerlar, tepada nomerlarimiz, aloqaga chiqinglar. Daromadli ishlarni taklif qilyapmiz oyiga
5000 6000 dollarlab daromad topib, telefonda ofisda o'tirib pul topadigan ishlar. Davay, sotib olinglar tezroq, barakalarini bersin. Sotib olsanglar chaqirib qo'yinglar. Zo'r ekan, qaranglar. 2,5 sotli 6 xona oshxonasi bilan. Uglovoyga tushgan, Qibrayda-ya, sentrida yana. Sog' bo'linglar. Ketdik bizlar.